IELTS-da 4-ta bo'lim bor. Listening, reading, writing, speaking. 4-ta bo'lim. Speaking kuni ko'pincha 1-2 kun oldin yoki keyin yoki o'sha kuni ham bo'lishi mumkin. Alohida bo'ladi ko'pincha. Demak, listening, reading, writing-lar общий hisobda 2,5 soat vaqt oladi. Speaking o'zi 15 minut vaqt oladi. Listening bo'limi общий 30 minut vaqt oladi. 20 minut eshitishda o'ziga 10 minut javoblar yozgansiz 20 minutda. Audioni aytaveradi bu yerda yozib ketaverasiz. O'sha javoblarni ko'chirishga 10 minut vaqtni olib qo'yasiz. Demak, 20 minut audio eshitasiz, 10 minut esa nima javoblarni ko'chirishga. 30 minut listening. Reading bo'limi. Reading bo'limi 60 minut vaqt oladi. Writing bo'limi ham 60 minut vaqt oladi. Demak, reading bo'limida 3ta tekst bo'ladi, 40ta savol bo'ladi. Listening ham 40ta savol bo'ladi. 4ta bo'lim bo'ladi. Readingda demak 40ta savol bo'ladi, 3ta tekst bo'ladi, matn bo'ladi. Hozir ko'rib turganimizdek, matnlar 3ta tekst bo'ladi, matn bo'ladi. 40ta savol bo'ladi. Bunga 60 daqiqa ajratiladi, 60 minut. Lekin listeningga o'xshab qo'shimcha 10 minut yoki boshqa ajratilmaydi javoblarni ko'chirishga. Writing 3-chi ishimiz. Writing 2ta narsadan tashkil topgan. Task bor, task 2. Task ham vazifa. Vazifa 1 bu grafani tasvirlab berish, aql, siz o'sish, tushish yoki nima tablitsa, jadvallar, pie chart shunga o'xshagan narsalar. Ikkinchisi esa esse, argument inshoo. Mana shu kalasiga 60 daqiqa beradi, 60 minut. Qanday saflash u o'zingiz ishingiz. Lekin tavsiya qilinadi esseyga 40 minut, task bo'lga, ya'ni grafaga 10 minut. Bunaqa 20 minut saflashni tavsiya qilinadi. Task bo'lga 20 minut, esseyga 40 minut saflashni tavsiya qilinadi. Xo'p, shuning uchun ko'plar birinchi nimadan esseydan boshlashni tavsiya qilishadi. Esseyni yozib, keyin task bo'lga o'tgin deydilar. Shu mana shu speaking bo'limi. Speaking bo'limida общий 15 minutgacha so'zlanishi mumkin. 10 minutdan 15 minutgacha so'zlanishi mumkin. Juda yaxshi gapirsangiz ham, juda yomon gapirsangiz ham imtihon qisqa bo'ladi. Chunki aniq bo'lgandan keyin siz qiynab o'tirmaysiz savol javobni. Siz bahoyingizni aniqlash qiyin bo'lsa, o'shanda 15 minut, 16 minut bo'lib ketishi mumkin. 3ta bo'lim bo'ladi speakingda. Birinchi bo'limi short questions, short answer questions, ya'ni oddiy qisqa savol javoblar. Qayerdansiz, nima narsa, shuna gaplar. What do you like, what do you dislike? Biz o'zimiz mashq qilamiz va 5 sekundga o'shanga o'xshab. Ikkinchisi bu demak, bitta mavzu beriladi, topic based vocabulary element, topic based card bo'ladi. Kartochkada bu topic bo'ladi, tagida so'zlar bo'ladi, savollar bo'ladi. O'sha savollarni o'qib 1 minut tayinlashingiz mumkin. Va 2 minut to'xtamay gapirishingiz kerak. O'sha 1 minut o'ylangan vaqt berganda sizga qog'oz beriladi, o'sha qog'ozga fikrlaringizni yozib olishingiz mumkin. Keyin 2 minut to'xtamay gapirishingiz kerak. To'xtamay gapirayotganingizda sizni yoningizga shunaqangini qo'yib qo'yadi. Zaps. O'sha birinchi bo'limni boshlamoq qo'yib qo'yadi, zapsda ham, ikkinchi bo'limda ham zaps qiladi. 3-chi bo'limda esa 2dan keyin 3-chi bo'limda umumiy savollar bo'ladi. Demak, 3ta bo'lim bo'ladi. Birinchisi, 2-tasi you, ya'ni o'zingiz ham bizda. 3-chi bo'lim esa nima? Global questions, umumiy savollar bo'ladi. IELTS'dagi umumiy, demak, mavzulariga umumiy savollar global. Yo demaydi, faqat masalan, bironta muammoning sababi nima, yechimi nima, qayerdan kelib chiqqan, qanaqa natijalari bor, nimada ta'sirlari bor, shuna gaplar. Qanaqa muammo masalan? Shaxmat. Masalan, deylik, part 2 da sizga mavzu bo'lgan, deylik, sport. Part 3 da nima deydi? What kind of problems can sport cause deydi. Yoki what are the differences between the sport preferences of women and men deydi. Erkak va ayollarni sportga o'sha tanlovida nima farqi bor deydi. Bu yerda I, my deyish ketmaydi. Murakkab gaplar, umumiy, people, society shunga o'xshagan subjektlarni ham I emas, men emas, nima? Odamlar deb gapirish kerak ekan. Chunki savol shunaqa, 3-bo'lim global question. Birinchi ikkitasi you, o'zingiz haqingizda bo'ladi. Savollar yo'qmi?